Assalomu alaykum. Bugungi обзор imizda Damas 1 mashinamiz, 97-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz o'ta chiroyli holatda, kuzovlarda ish yo'q, краска si tomdan pastda. Mashina kamchiligi yo'q. Mashina behijolat, to'rtta zo'r. Salonlari нормальный holatda turibdi. Спикуяка. Mashinamizda texnik hech qanaqangi расход i yo'q, ko'rib turibsiz. Mashinamiz narxi 1700 dollarga ozginagina o'tib beramiz. Holati ideal. Zigzaglari ham yaxshi. Shunga o'xshagan ремонт bo'lib Damaslaringiz, Damas birlaringiz bo'lsa, barter qilamiz. Jigulilaringiz bo'lsa ham barter qilib olib qolaveramiz. Sirojiddin bozorni kuzatishda davom eting.